to'y tugadi. Qarindoshlar xayrlashgan, birov ketgan, birov kuzatgan, hay-hay bo'lib turgan hovlida birov-birovni tanimaydigan darajada gavjumlik hukmron. Mahalla boshida do'kon ochib o'tiradigan Bahri xola to'y boshi kiyovning onasi Ra'noxonni odamlar ichidan qidirib topdi. Aylanay, charchamaygina tugatib oldingiz, o'rgilay sizdan. Ra'no poshsho, birinchi o'g'il o'ylashingiz, bilmasiz kerak deb o'ylab yoningizga keldim. O'g'lizam kiyovmisan, kiyov bo'pti-da. O'rgilib ketay. Hali kelin qizimni oldilariga kirib ketmadilarmi? Ra'noxon hayron bo'lib, "Yo'q" deb bosh silkidi. "Ha-ha, vaqtida kelibman unda. Shu bolasichi endi kelinni oldiga kirib ketayotganda 3 marta chaqiring. Ismini aytib, xo'pmi? Nimaga tinchlikmi? Hey, soddasiz-da aylana. Irim-dirimi shu. Ko'ngli sizdan bo'linmasin deyman. Shu 3 marta Masrurjon, Masrurjon, Masrurjon deysiz bo'ldi. O'rgilib onamni 1-2 qarasin, xo'pmi? Hoy, men o'g'limni xajolat qilib bunaqa qila olmayman, qo'ying. Bolamni qanday chaqiraman? Uyalaman. Hay, qayoqqa ketsiz endi obbo? Yaxshilik qilaman desam. Eshik oldida o'g'li ko'ringani sabab Ra'noxon qizarib, ichkari uyga zing'illab kirib ketgan edi. O'rtog'i bilan kiyov liboslari yarashib turgan Masrurjon ko'zi bilan kimnidir qidirib hovli o'rtasigacha keldi. Xizmatda idish tashib yurganlardan birini to'xtatib, onasini so'radi. "Voy bo'ylaringdan xolang aylansin. Azamatli kiyov bo'psana, onang o'sha ichkari uyga kirib ketdilar. Bora qol." Uning oldiga pishillab yetib borgan Bahri xola kiyovning yelkasiga qoqib, ichkari uyini ko'rsatib yubordi. "Oyi, kiraveraymi?" eshik oldidan ovoz berdi Masrurjon. Ichkari uyda Ra'noxon o'zicha nimanidir qidirib turgan bo'ldi. O'g'li kirib kelib, engashib oyoqlarini quchdi. "Qo'y o'g'lim, tur o'rningdan." Beixtiyor Ra'noxonning ko'zlaridan yosh tomaladi. "Yig'layapsizmi, oyi?" "Yo'q, xursandchilikdan. Bu qara, mana katta bo'lib uylanadigan payting ham kepti. Kechasi ukang bilan yonimda yotishni talashardinglar. Menga qarab yoting, yo'q menga deb. Axira hech qaysinga emas, osmonga qarab yotaman derdim. O'g'lim, shunaqa vaqt tez o'tarkan-a?" Masrurjon o'rnidan turib, jilmayib onasini quchoqladi. "Bora qol o'g'lim, kelin kutib qolmasin. Baxtli bo'linglar. Hamisha ikki qo'lim haqlaringizda duoda bo'ladi." "Xo'p oya, faqat sizga mana bu narsani berishim kerak." "Nimani?" Masrurjon qo'ynidan bir juft bilak uzuk chiqardi. "O'g'lim, bu nima qilganing? Sizga mani ko'tarib katta qilgan qo'llaringizga arzimas sovg'a. Bu hali boshlanishi. Alloh nasib etsa hajlarga yuboraman inshaalloh." Masrurjon ikki yuzidan o'pib chiqib ketdi. Ra'noxon yig'i aralash jilmayib, o'g'lining to'ydan oldin ko'p chiqimlarni xohlamay kamaytirgani sababini endi tushungandek bo'ldi.